o'yinchoqlarning ko'pligini, ularni mazza qilib o'ynayman. Ziyoda, kelaver, ularni yig'ishtirib olaylik. Yo'q, avval o'ynab olaylik, keyin yig'ishtiramiz. Hozir oyijonim kelib qolsa, xafa bo'ladilar. Qizaloqlar, men keldim. Voy, bu! O'yinchoqlarni kim yoyib tashladi? Ziyoda yoyib tashladi. Eh, sizlarni qarang. Men yo'qligimda o'yinchoqlaringizni yig'ishtirib qo'ying degandim. Sizlar bo'lsa, biror aytgan vazifamni bajarmabsiz. Ziyoda, ana, seni deb oyijonimizni xafa qilib qo'ydi. Endi nima qilamiz? Hech qisi yo'q. Hozir hammasini yig'ishtirib qo'yamiz. Sizlar menga yordam berasizmi? Albatta yordam beramiz. Men esa qutchani olib kelaman. Hozir hammamiz birga o'yinchoqlarni qutchikdagi joylashtiramiz. Mana qutchani ham olib keldim. Endi hammamiz birgalashib o'yinchoqlarni unga joylashtiramiz. Men ham sizlarga yordam berdim, ha? Sen kichkina bo'lsang ham bizga ko'maklashding. Sen juda ham ziyrak va aqlli qiz ekansan. Rahmat senga, Diyora. Barakalla, mening yordamchi qizaloqlarim. Endi men sizlarga tushlik tayyorlayman. Kartoshkali bo'tqa sizlarga yoqadimi? Ha, menga kartoshkali bo'tqa juda ham yoqadi. Men ham bu taomni yaxshi ko'raman. Men sutli bo'tqani yaxshi ko'raman. Unda men sizlarga taom tayyorlashni boshladim. Oyijon, bizning qornimiz ochdi. Qachon tushlik tayyor bo'ladi? Mana mening mehribonlarim, men sizlarga o'zingiz yoqtirgan kartoshkali bo'tqani pishirdim. Kim hammasini bitta qoldirmay yeb qo'ysa, sayrga olib chiqaman. Mana Ozoda, bu senga. Rahmat, oyijon. Barakalla. Bu esa Ziyodaga. Rahmat, oyijon, shirin ovqat uchun. Bu Diyoraga, sutli bo'tqa. Rahmat, oyijon. Barakalla bolajonlarim. Oyijon, siz bizga va'da bergandingiz. Qachon so'lga chiqasiz? Bolajonlar, sizlarga bergan va'dam esimda. Qani bo'lmasa otlaninglar. Voy, qanday yaxshi! Mana bolajonlarim, quyosh nuridan bahra oling. Agar siz aqlli bo'lib, oyijoningizni aytganini qilsangiz, bizga o'xshab sayrga chiqasiz. Uy ishlarida oyijoningizga yordam berishni unutmang. Adabli bola bo'lish juda yaxshi. Endi esa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, bolajonlar, ko'rishguncha.